Mana bugun sizlar bilan men Car Crash Test o'yinida yangi salapandan chiqqan o'yinni hozir biz crash test qilib ko'ramiz. Birinchi tramplin bor ekan. What the fuck? Qaysi o'ynaymiz? Kommentga tez yozaverasizlar. Avvalgi videoni 7 kishimi 6 kishimi ko'rgan ekan. Ko'rib obuna bo'lmabdi. Shunga 10 tami 40 tami video chiqadi, keyin kanal opshem yopiladi. Davay endi crash test qilib ko'ramiz. Mana birinchi mashina Jamolingni bir ko'rsatchi. Jamolingni ko'rsatmasa o'tibsa. Hamma crash testni boshladik. Takır ekan-ku. Mana shu yerdan yurib ko'ramizmi? Bolalar. Chiqadi. Ashpash qo'ytirmaymiz-da. O'zana tramplindan tushamiz. Nima? Shuncha tez. Moshina tushsam bilan. Uchib ketyapman. O'zi taraveramiz. Ketdik. Boyni Jamolini ko'rsatmagandek ketdi. Bo'lini inni bize boshqa mashina, Karo degan mashinani tanlaymiz. U zo'r mashinaga. Sariq bu yoqda qara. O'muni jamunchasiga qara. Bunaqachasi ham bu. Men hozir shuni qo'ytiribman. Hamma shu bachchani tirik qoldiramiz. Bu qanaqa narsa bu? O'lib ketasan. Bo'pti mayli. Buni aytganmiz. Tushganda what the heck? Hech nima qilmadimi? What the heck? Keyingi video qanaqa bo'lsin? Poygalimi yo? Shunaqa tramplinlimi? Moshina uchib bor. Hech nima qilmadim. Shuncha balanddan tushman. Olmanidan hozir. Sizlarga bitta fint ko'rsataman. Mana shu turasizlar. Mana 2 marta bosasizlar. 2 marta bosasizlar. Va shuni orqaga yurib bitta bunday qilsalaring, buni qaranglar qanday chiroyli kadr. Bu yerdan qanday o'tish kerak? Bunday sakrab olish kerak va peshkom olish kerak. Voy, balonni qaytib ketdi. Buni hozir biz buni bitta urib uramiz. Bu yerdan yotqizib uramiz. Mana shu bitta suv. Hech nima qilmayman. Qani shunday yuradimi?
Savol 4 ta balon ham tirik qolgan. O buna bo'lgansizlarmi, o buna bo'lmagansizlarmi? Yine bu motion aniq buzildi. Mana endi uchinchi motion. Super ram bor ekan. Hamon shu Niva chani ko'raylikchi. Xiva-ku ananda. Rangini o'zgartir. Gelikdiki qorada turgan ekan. Superdiki. Öyle dava. Qushningni bir ko'rsatchi. Turqsov. Uzanish mo'shunchani qitamiz. O'ldirib yiqitib. Manidan tashaversakchi. Bu mo'shun Niva juda ham baquvvat. Nima desam ekan? Urush davrida tug'ilgan. Urush davridagilar uni ko'p vaqtga chidasin deb qattiqana skelet yasagan. Mo'shunni qattiq skeletini yasagan. Tushsagan motor qadag'iga eshitma. Faqat tepadan tushganga buni qarang, motor fint ko'rsatadi. Qaranglar, skorost o'zgarayotganda mana ko'tarilyapti. Kim e'tibor berdi? Agar e'tibor bergan bo'lsalar, kommentga e'tibor berdim deb ikkita yurakcha bilan yozib qo'ying. Biza 3-chi mo'shin, 4-chi mo'shin ekan. Bu nima chapga unga burilib ketaveradi. Turqsoq. Rostdan Niva qattiq mo'shin. Buni qaranglar. Turqsoq bo'lsa ham shunday bardosh beryapti. Agar yiqilsa diyorlar. Voy, moshina ichi ketdi-ku. Hali ichi ketmadi. Mana taydan benzin o'qiyapti. Benzin. Böyle 4-chi moshinaga o'tamiz. Qaniyda? 07-ku bu. Nima bu yoqda? Manida hozir yozaman. Manida 05 deb yozib qo'yibdi. Bu 07-ku. Nimaga 05? 07 buni to'g'ri bu. Noto'g'ri bu. O'chirib tashlash kerak. O'chiraveramiz. Va 05 da yuramiz. 05 da yuribman 07 da. Husni zo'rku. Eshitinglar o'zini. Qattiq eshitib turinglar. Xuddi bu bunga gelik motor qo'yilgan. Eshitinglar? Ana, gelik motor qo'yilgan shu mashinaga.
Lekin buni ham motor hadovoy qattiq mashinadan o'zimiz tashlaymiz. Mana uni zo'r kadrli bo'lishga zo'rda. Bunaqa kamera. Boshdan tushiramiz. Buni ham motor hadovoy ko'pga sirib ketmaydi. Va mashinadan tashlaymiz. Qani bitta ko'raydi mana shu yerda. Voy. Hozir biz shu yerdan tashlaymiz shu 05 bechara. Nimaga bu oynadan beri 05 deyapman? 07, 01. Bu oynakni Xiva edi, Niva emas. Yo 01 edimi? Ketdik. Yordam. Yana yordam. Yana balon düşüp gittik. İyi bu yeni bir şey alıp giderdim. Bekle bir şey alıp giderdim. Yine düşüyoruz. Yo top. Böyle bu nöliyetten kıyılamayız. Ve başka F50 götürmez. Bunu camına para. O yüzden F50 gidemem. Bana F50 ki. İsmen çıktım diyorlar. Ben maşinen oturamız. Hayır. İyi bir adam pozitif. Poyuz vurduramız. Gitti önümüz. Bim bika bum bam dika bum bam dim bum. Kurit kombisalar ne ya da poyuz. Ana kilept. Uçup taşarımız. Ne görünüyor? Mana. Uçup taşarımız. Mana şu poyuz kilept. Şunu nima qilib tashiykan işte ko'rmaydi shuni. Mana o'ynab ketyapman. Yordam. Qani mashina. Yine maqlayapsizlar, bratishlar. Mashina nima bo'ldi? Tarot. Может direkt fakat reels'te oturdu. Geçiyor. Bu tasoduf mu ya? Bu ne Monster Truck mı? O'zing o'ylasin. Ayrılıp gitasan. Aytdim-ku ayrılasan deb. Qani endi bundan keyingi
Flash degan motion bor ekan. 2023-yil chiqarilgan ekan. YR degan 4VD. Mana yana bunda ko'rinib bo'lmayapti. Track ekan hamma. 20 daqiqalik video bo'lyapti hozir. Husnini bunchaligini chiroyligini qara. Tesla. Bu Tesla flashmi? Mashina o'tamiz mashina. Ketdim. Allaqachi. Boom, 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 boom. Hech nima qilgan yo'qmi? Faqat o'ynashsinda o'zgina pachaq bo'ldi. Mashinadan hozir sakratamiz. Agar tirik qolsa qolib, bo'lmasa yo'q. Mashinaga loot. Ochish kerak mashina. Endi nima qilamiz mashina? Bu pachaqdi. Qan poyezdiga tiqib qo'yamiz. Bitta balonni tiqib qo'yamiz. Ana kelyapti brach. Yo'q. Buni ko'rganlar ko'rdi, ko'rmaganlar ko'rmadi. Bu nima edi? Hozir bizni o'ldiradi. 1, 2, 3. 1, 3, 2, 1. Bu poyezd yamlab yutardi bu. Buni qara. Poyezd urib ketdi shuni. Shu bechorani. 1, 2, 3. Yetdik biz. Nasıl poyezd gitsin de orasını görsün. Vay bataryanı zaryadlayın diye yaptı. Böyleyine bu maşını yeterlice kıynadı. Kurdularına kıynalıp gitti bu maşın. Flash'i de böyle. Bunun flash'i hem koymaya gittik. Hemen şu okurdusu. Onun bütün tarafını vursun. Keyin bu Titanic mi? Mana tepede mana motorun kettiğini yürümeysen deb yozilgan. O nima motorga tupurib qo'ygan joy bu. Bachala mun qaraydi. Maki qara. Ma. Shunchaki все. Bitta chiqardi. Zujja. Bachala mun qaraydi. Tesla degani shu bo'lsa kerak. Endi ana yurolmaysan, drift qilolmaysan deb yozilgan. Drift qilaman. Aynen. Tobanga suyandingmi? Voy bu haliyam yurgisi kelyapti. Ama bu mashina juda qattiq qiynaverdik endi. Wow, gelik ekan. Bular ochilmoqda. Supra. Super. Короче.
Yaqinda Beach Boogie Racing degan o'yinni olamiz. 5-6 ta obunadan keyin u videoni chiqaraman. Extreme Gaming'ni nimani kutsa. Kameram o'chib qoldi, faqat yo'q, qattiq buzib o'ribsiz demanglar. Mana shunday ahvol. Shuncha balandlikdan sakratdim. To'y cho'qdi. Fanini birinchi kursda chiqib beramiz. Hamma nechta kursda chiqib ketsa kerak menimcha. 3-kursda chiqib ketadi. 120 ta kelyapti. Men qaranglar, birdan ana tushib ketyapti. Tikka qo'yamiz. Nima qilganim? Bu gelikmi, Titanicmi? Faqat o'zini o'ynasin nimani? Mana o'ynasinni ichidan hech nima qilganim yo'q. Uni faqat hadovoy o'zgina ketgan. $5 $6 da to'g'rilaydi. Buyurun. Bitta da xalq qo'ydimi? Buni masalasi bitta xalq qo'ydik. Hammalarni Supra'da qilib ko'ramiz. Supra'ni crash test qilib ko'ramiz. Qani buni endi izamiz. To'xta, qani jamolini ko'rsatsinchi. Bala. Bu bratishgan, homkartishgan jamoliku. Bu poyga mashina deganlar Supra MK4 deb yozinglar. Agar poygachi emas desalaring like bosinglar. Poygachi deganlar Supra MK4 deb yozib obuna bo'lamiz. Mak4A legenda deb yozamiz keyin. Nimaga desa 4-sinf bo'lsa. Sinf bo'lsam agar qo'y necha bo'laman, necha sinfdaligimni unutib qo'ydim. Mana bratishkalarim, mana bratishkan jamol. Yoma shint. Voy, lekin bana jamol qiladi. O'zini uyumunni o'tkazib bo'ldi. Keyin videoni o'chiraman. Şimdi udarki uğramamız. Sizlar Samarqandlikmisizlar yo Toshkentlik? Kommentda qoldiring. Yo Oneni qaysisi mo'shin qilib ketdi. Hammasini qildik. Kimin sakkizinchi yil chiqarilgan. Buyon. Nima? Bular hazillashyapti-yu boshqa qilyapti. 1996-yil chiqarilgan ekan shu mashina. Hamma endi videoni o'chirib boshqalarga jo'natib qo'yamiz. Mana shuncha 1 2 3 4 5 6 7 8 ta mashinani crash test qildik. Sog' bo'ling, salomat bo'linglar.
Sizler bilen ben Extreme Gaming. Bıptım ay.